Bunu televizor arkalı görsətdiş, mənə burada oturğanım görsətdiş zərur emas. Öyləyəm ki, hamma qılan işlərimiz mana şu yolda. Əlbəttə qaytar. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov haykali poyiga gulchambar qo'yib, uning xotirasiga hurmat bajo keltirdi. Qur'on tilovat qilindi. Marosimda parlament va hukumat a'zolari, vazirlik va idoralar, poytaxt jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Islom Karimovning Samarqand va Qarshi shaharlaridagi haykallari poyiga ham gullar qo'yildi. İctimai tarmoqlarda o'zining salbiy chiqishlari bilan keng ommaga tanilgan Islom Karimovning nevarasi Maryam Tillayeva bobosi Islom Karimovning noyob arxiv suratlarini e'lon qildi. Islom Karimovning nevarasi o'z Instagramda bobosining noyob arxiv suratlarini e'lon qilib, suratlarda yoshgina Maryamning bobosi bilan vaqt o'tkazayotgani aks etgan. Maryam Tillayeva tarmoqda shunday qilib o'z bobosini xotirladi. Bugun Islom Karimovning vafot etganiga 5 yil to'ldi. Bugun nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoda Islom Karimov xotirasi xotirlanmoqda. O'zbekistondagi eng ishonchli bookmaker Mosbetni tavsiya qilamiz. Har qanday sportda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Uzcard orqali pul kirgizish va yechish muammosiz. Barchasi omad silkasida. Agar mendan so'rasa, men kimni o'zimga qandaydir safdosh deb bilishdan uzoqman. Kimki tomoshabin bo'lsa, kimdan qo'rqish kerak deydi? Betaraf odamdan. Betaraf bo'lish bu zamonda o'zi qiyin. Nima deganda hammasi aniq bo'layapti. Kim nimani xohlaydi? Kim tinchlikni xohlaydi? Kim aytaylik faqatgina o'zini manfaatini ko'zlab, uzoqni ko'zlab o'zini olib borayotgan siyosatini. Shuning uchun betaraflardan qo'rqish kerak. Bizlarning eng katta kuchimiz birlikda. Yana bir bor aytaman, bizlar katta kuchimiz birlikda. Mayli, to'qinashuvlar bo'lishi mumkin, qarama-qarshilik bo'lishi mumkin, lekin bizlar bitta siyosatga berilib ketishimiz kerak. Bitta siyosat. Menga aytaylik, sadoqat kerak emas. Yana bir bor aytaman. Prezidentga sadoqat kerak. Siyosatga sadoqat kerak. Shundan keyin tartib bo'ladi, shundan keyin intizom bo'ladi, shundan keyin yurish bo'ladi. Shundan keyin muddaomizga, murodimizga yetish bo'ladi.